Assalomu alaykum, akalar. Bu Lego опалубка mizda плюс varianti. Удлинённый roq qilingan variantdagisi. Bu ikkita ikki marta bukilgan, baquvvatroq bo'lish uchun. Bu ochib qo'yilgan, qulf qatirgani, удобный roq. Keyin o'q o'tadigan joyiga hamma shayba qo'yilgan. Заказ ga qarab shayba qo'yib yuborganmiz. List qalinligi 3lik 208 толщина si, eng qalindan, xudo xohlasa. Profili 3 ga 2 qo'yilgan. Baquvvatroq qilingan. Mana, akalar, xuddi shunaqa chiqarib berdik. Заказ ga bu kraskalangan. Parkentda akam заказ berishganligi uchun xuddi shunaqa chiqarib berdik. Mana holati, xudo xohlasa, чётко bo'lib chiqdi. Bu опалубка mizda burchaklari. Burchaklardan xuddi shunaqa kraskalangan bo'lib chiqdi. Чётко bu. Kim kerak bo'lsa, telefon qilasizlar, xudo xohlasa, chiroyli chiqarib beramiz. Bu kraskamiz ikki xil bo'lib qolibdi. Bitta yog'laganda, xudo xohlasa, чётко bilinmay ketadi. Mana, akalar.